Oğlum var, hamilelerini kırk yotgan Ramazan ayı bilen. Tebrikliyim ha, ilahiymiş kılıp. Şuna kükürlüğü kopya etkisi. Sabır ile, şimdi oyun keledigen bu su. Kızıkarlı oyun oldu. Her daim hem cenge var, ruhta oyun oldu. Ve elbette bugün hem xuddi shunaqa narsa bo'ldi. Boshida o'yinni sal endi hayajon bo'ldimi? Bir 10 minutcha o'zimizga kelishimizga vaqt kerak bo'ldi, lekin qolgan o'yin davomida kurashlarga juda ham boy o'yin bo'ldi va qiziqarli bo'ldi. Lekin o'ylaymanki, durang haqli ravishda bo'ldi deb o'ylayman. Shu endi keyingiga nima desa bo'ladi? Albatta Navbahor jamoasi kuchli jamoa, yaxshi tarkibga ega malakali o'yinchilar va albatta bunaqa jamoaga o'ynash qolaversa har doim aytganman, muxlislar O'zbekistonda menimcha birinchi raqamli va albatta oson kechmaydi. Shunga qaramasdan turib yigitlardan va natijadan qoniqdim desam ham bo'ladi. Meki sababi yana ko'proq bu yil yoshligiga e'tibor beramiz, u uchun ozgina vaqt kerak hamma narsaga. Marhamat, savolingiz bo'lsa, bersangiz marhamat. Hojalar aka, o'tgan yilgi Navbahor bilan bu yilgi sizni farq qilarmi nimada? Farqi unaqa, endi o'zi tega qarasa, men hech qachon xulosa bermayman boshqa jamoaga tashqaridan. O'tgan yil ham oson o'yin bo'lmagan, bu yil ham qolaversa men o'zimni jamoam to'g'risida gapirishim mumkin. Lekin yaxshi tarkib, malakali o'yinchilar yig'ilgan. Shu. Noto'g'ri bo'ladi-da. Marhamat. Ichidan ko'rishgan. Marhamat. Jamoamizda bu yilgi yangi mavsum bo'lgan asosiy maqsadlar. Bizdami? Sizlarda. Bizda har doim yuqori. Qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar. Har doim yuqori sport, bu sport prinsipi bor, kurashish, qolaversa olam bor, muxlislar uchun o'ynaymiz. Nimaki har doim aytib o'tganman, eng yomon ko'rganim birinchidan bashorat berish, lekin tayyorgarlik har bitta o'yinga g'alaba uchun chiqiladi. Bu nafaqat Navbahor. Imkon berilganda Navbahor safidagi qaysi futbolchini jamoangizda ko'rish xohlardingiz? Hozir hech qaysisini. Yani da okuyam ki hazır tarkibinden konu kastı. Albatta, albatta, albatta. Albatta. Ha? Bura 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 dedik mi de ya? Bugün bura bura akam ki iki aç koyu kattı mı yok ki bura aç koyu yine buldu mu? Ay. Uşan, başarat bir miyim ben dedim mi? Yok, başarat değil mi? Yok attı mı, yuttu mu? Nasip kıyanı buldu. Yani duran adolatli natijasiz uchun. Nasib qilganda masalan, yutsa xursand bo'lardi, yutqizib qo'ysa shu bir ochko ham mana bu nima deydi? Ko'rdik, jamoangizda Rahmon futbol o'rgan uchun emas, undan tashqari himoyada tartibli o'yinni boshqardik. Oldingi yillarga qaraganda tartibga tushib qolganlar bu bola. Biz buni misol agentga ta'kidlab eng yaxshi o'yinchi deb hozir men shaxsan o'zimni fikrim, yaxshi bugungi o'yin uchun. Ne, xulosa muxlislar beradi. Siz o'zingiz mutaxassisdir, bugun Navbahor tarkibida qaysi o'yinchini yaqqol ko'rsata olasiz? Bilmadim. Muxlislar aytasizda yozdingiz nazar. Yana bitta narsa, hozir Sardor ana qilib o'tdingiz-ku, nima deydi, yoshi ulg'ayib, ko'p o'yin o'tkazgandan keyin ancha o'sadi-da inson ham. Bu nafaqat bu futbolni, boshqa sohada ham masalan. O'shaning uchun ham o'zi boshqacha qarash, nimaki hech kimga boylab berib qo'ymaganda bu narsani. Bir kun maz bir kun tugatish kerak, lekin shu narsani tanladimi yoshligidan, o'sha necha yoshdan borgan, 5, 6, 7, 8, 9 yoki 10 yoshdan borgan bo'lsa futbolga o'zi biladi mashaqqatini. Bu 10 yil, 15 yil futbolga borib, bu ertaga futbolist bo'laman degan emas-da. Alloh bergan bo'lsa, 10, 15 yildan keyin futbolist bo'lishi mumkin. Lekin hamma yoshlar mashg'ulotlarga qanaqadir maktablarga boriladi. Afsus 15 yildan keyin, masalan 20 yoshga to'lgandan keyin boshqa soha egasi bo'lib ketadi. O'shaning uchun ham qanaqadir bu narsa o'sha yosh va albatta vaqt
va albatta o'sha nima deydi o'ynagan anaqasi qanaqadir insonni o'stiradi. Endi Navbahor to'risida hamma o'yinchisi yoqadi. Endi hozir yana bitta narsa bordi, kimdir chiqarib qo'ysangiz bu jamoaviy o'yin. Har bir inson, har bir futbolchi o'zini kerakli foydasini jamoa uchun jonini berib o'ynaydi. Shuning uchun hozi bir o'yinchini maqtash nimaki bu jamoaviy o'yin. Agar boksyor bo'lganda men boshqacha aytardim. Barets bo'lganda boshqacha aytardim. Oxirgi savol kimda bo'lsa? Marhamat. O'g'lingiz bir jamoada boshqa jamoa safida ham bir o'yinni ko'rish xohlamadingiz? Ha? Конечно. Albatta. Bu ham nasib. Aytamanu, tikpri anaqasi to'kilmaydi deydi-yu. Ruxsatsiz. Albatta. Oxirgi savol Mirjalol aka, o'zimda bizda standart vaziyatlar bo'yicha sizga o'xshab tepadigan Jamshid Iskandarov bordi. Bugun tartibli o'yin namoyish qildilar. Ukamka, siz o'shanda nima deydi, ehtiyot bo'lishini uqtirganmidingiz nima o'xshagan? Yo, bu har nafaqat bitta Navbahorga qarshi, har bir jamoaga albatta jarimani oldi. Faul ishlamaslik, keraksiz jarima tepishi noto'g'ri. O'shaning uchun ham bu nafaqat bitta Navbahor, boshqa jamoalarga qarshi ham aytilinadi. O'z jarimamizdan oldimizda ishtirofni qilish noto'g'ri. Iloji boricha toza futbol o'ynashga harakat qilinglar deyman.